молодец. А чоп было? Чоп. Да. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Bugun 27 noyabr 2022 yil. Mana meni qizim bilan o'g'lim Samarqanddagi uyimga mazza qilib futbol o'ynayapti. Mi. Ya. Mi. Ya. Ne. Mi. Ya. Mi. Ya. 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 Da ti. Ya. Ya. Bakalashgan olsalaring bo'lasdi. Qarilar o'zi olib keling, dildirlaringiz bo'lsin. Nima ekan? Bor, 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 bu yerda. Bu gol. Ha, rahmat. O'zlaring uborka qilasizlar-da. Ha. Maladis. O'ynanglar. Bittasi 22 ga kiradi, bittasi 7 ga kiradi. Mana futbol o'ynagan. Mana o'zingizlar. Op ket. Op ket ber. Bu sirada stand. Biz farqini o'rganib yo'q. Ne? Ha. Ya, ne? Salcham, nima qilyapsan? Shabat. Qani quloq toqqiching? Quloq toqqichim. Soching olib qo'y. Chekaga. Mana meni qizim kecha tug'ilgan kuni bo'lgan edi. Bugun qitimirlik qilib akasi bilan futbol o'ynayapti. A qizim? Ha? Ha? Nima edi jonim bilan? Mana anan tagiga. Karot tagiga. Apa kirib ketgani uchun? Das ichas ekan gap qara. Hoy, sen o'g'ani qo'y chiqyapman. Muncha qiz balaga o'xshab men o'ma deysan. Ana, mo'shincham. Haydagina bo'lsa ham udobnicha. Inshaalloh keyin alishtiramiz. Xudo xohlasa. Hozircha bo'ladi. Ya, nego. Yasha. Nego. Gol. Ne, nego. Вот это системный гол. Вот это. И где? Нема? Какая шляпа? Да, да, давайте. Как я держу? Играем молодец. В футбол, видите? Если вы будете забивать, да. Не играем. Ну, хорошо. А я буду сама играть. Она гол. Во! Она, гол. Два. Ха. Aynala ya salam. Два. Два, но. Три у меня. Четыре. Mana meni jiyancham. Ya, omang videoga deydi.